Yo, qalaysizlar, do'stlarim, charchaganliklaringiz yo'qmi, zo'rmisizlar, ishlaringiz yaxshimi? Obunachilarim, sizlardan bitta iltimosim bor edi, bizlar 170 ta qilib berdingizlar, kattakon rahmat. Endi do'stlarim, bundan keyingi iltimosim 500 ta qilish va bu sizlarga bog'liq bo'ladi. Или mani Telegram kanalimga ham o'tib ko'ringlar, videolarim bor, video chiqarib qo'yganman. Agarda ko'rib, tomosha qilib, odam qo'shib beradigan bo'lsangizlar, shuncha odamga qarab video chiqaraman, aniqroq videolar qo'yib boraman. Hozircha o'zi ikki kishi odam qo'shilgan menga. Hozircha bitta video chiqarib qo'ydim. Agarda odamlar qo'shilaversa, mayli, ko'proq video chiqaraman. Obunachilarim, sizlardan iltimosim shu edi, do'stlarim, bizlar 500 ta qilishimiz kerak. Obunachilar, 500 ta bo'lishimiz kerak bizlar. 500 ta bo'lamizdan keyingi 500 ta bo'lamizdan keyin sizlarga bitta kattakon sovg'am bor. U sovg'ani esa videodan keyingi, aniqroq 500 tadan keyin ko'rsataman. Bo'lmasam sog' bo'linglar, xayr do'stlarim. Sog' omon bo'linglar, charchamanglar.